Bu qalamun bo'lmay so'zladim chinni, niqob aylamadim eng go'zal dinni. Nogoh ketib qolsa men to'g'rimda gap, butun haloyiqdir bu o'zi jinni. Mening xalqni o'ylab aqlim tolgandir, ko'nglimga mehrni Alloh solgandir. Sog'lom ammo loqayd olaman der bu, jon kuyarning tomi ketib qolgandir. Hasratlar elimdan ko'p ketishmas, ammo ular baliq hech miq etishmas. O'zlari maddohlik ichida yashab, derlar bu rostgo'yga sal-pal yetishmas. Ko'rsatib yashadim yillar tomosha, qahqah otib kuldi tomoshabinlar. Sahnaning ortidan pardalar osha, boqsam kaltabinlar, yarmi xudbinlar. Ko'zguga boqaman grimxonada, ko'z ostim siyoh rang, lablar qip-qizil. Yuzimda ham bo'yoq shu bahonada, xalq dardini so'zlab qilaman hazil. Boshlayman. Yer ostim liq to'la oltin, va lekin uyimda non yo'q yegani. Tarjimasini o'qin kulishdan oldin, yuzsiz bo'lar asli artist degan. Hammani kuldirib baxtdan qilib mast, uyga yig'lab qaytgan masxarabozlar, qadimdan vazir yo devonga emas, xonga rostdan aytgan masxarabozlar.